Saidmurod, sochog'i nima bo'ldi? Kimlardir sochimni tortdim. Men sochimni tortding. O'zi Nima? Urdi? O'zing uribsan-u, soychog'im? Urdingmi? Urmadingmi? Urmabdi-yu seni. Ha? Nima sochidan tortding? Urdi? Urdingmi? Boshqasi. Ha? Qo'yanda urildi. Nima bo'ldi? Pashsha. Pashsha urildi? Pashsha urilibdi-yu. Qorningga pashsha qo'ngan ekan, o'shani uribdi bu. Shunaqami? Unaqa emas-a? Atay urdimi? Ha? Bo'pti, kelishib olinglar. Bitta quchoqlashib qo'yinglar, kelishib olamiz, ha? O'rtoqmiz-ku, to'g'rimi? Ke, o'rtoqmizmi? Ha? Uf, deb. Давай, kes, kechirim so'ra. Sochidan tortganing uchun buyoqqa kechirim so'ra. Menga jahl qilyapsanmi sen? Ha? Kechirim so'raysanmi? So'rayman de. Kechirim so'ra. Kechirim so'ra tez. Men sen zo'ravon. Kechirim so'ra. So'raysanmi kechirim? Ha? Kel bu yoqqa. Kel. Kechiring de. Kechir, do'stim, de, bo'pti. Ey, jim. Kechir, do'stim, de. Ayt. Kechir, do'stim. Do'stim. Kechirdingmi? Quchoqlashib qo'y, tez. Quchoqlashib qo'y. Yaxshilab, qattiq. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Qo'yib yubor, qo'yib yubor.